Charxu falak qilmishidandir she'r unvoni. Ushbu kun o'rtoqlarim menga boqib qahqaha urar. Ushbu kun o'rtoqlarim menga boqib qahqaha urar. Qashshoqligu pulsizligim bois puzun mendan burar. Qashshoqligu pulsizligim bois puzun mendan burar. Kallaxon ot ko'taribman el ulusning og'ziga. Kallaxon ot ko'taribman el ulusning og'ziga. So'zlasam majlislari barcha kishi menga kular. So'zlasam majlislari barcha kishi menga kular. Bir kuni men xon edim, el og'ziga xonjon edim. Bir kuni men xon edim, el og'ziga xonjon edim. Yaxshi o'rtoqqa bugun hormang desam oh jim turar. Yaxshi o'rtoqqa bugun hormang desam oh jim turar. Yuragimda qayg'u ko'p, so'zlay desam azzoncha ko'p. Yuragimda qayg'u ko'p, so'zlay desam azzoncha ko'p. Qog'oz-u qalam olib yozay desam devon bo'lar. Qog'oz-u qalam olib yozay desam devon bo'lar. Men bugun azzoncha yig'layman falakning javridan. Men bugun azzoncha yig'layman falakning javridan. Xon edim qul ayladi men notavonman do'stlar. Xon edim qul ayladi men notavonman do'stlar. Shoir emasman azizlar, she'r turi mendan uzoq. Shoir emasman azizlar, she'r turi mendan uzoq. Ne vazn bor qofiya uchun ixtilot qissa bo'lar. Ne vazn bor qofiya uchun ixtilot qissa bo'lar. Norafiqlar vasfida yozdim bugun men bir g'azal. Norafiqlar vasfida yozdim bugun men bir g'azal. Qayg'u yutma qipchoqqa, o'tgan kuning qayta kelar. Qayg'u yutma qipchoqqa, o'tgan kuning qayta kelar.